Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Прямой reyslarimiz Toshkentni o'zidan Rossiya davlatiga ketmoqchi bo'lsanglar, manzil Abu Saxiy avtovokzal. Aziz yurtdoshlar, xotirjam, shoshil, kassa raqamlarimiz 94 088 05 55 raqamlari bilan bog'lanib, kelib прямой reyslarda jo'nab ketishinglar mumkin. Mana korpuslar, joylar, sharoitlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Mana biz akamiz bilan ancha yildan beri tanishmiz. Mana Rossiyadan ham o'zimiz chiqaramiz. O'zbekistondan ham. Necha marta borib kelasiz, bir holatlar bo'ldimi? Muammolar yo'q, hamma yo'q ular. Ishonchli bo'lgani uchun o'zimizda kelib ketasiz. Yurtdoshlarimizga ham tavsiya qilib qo'ying endi siz ko'rib turgan. Mana foydalanishsin, shuni yo'lga qo'yib qo'yishibdi, rahmat. Прямой reyslar Abu Saxiyni o'zida. Rahmat, aka. Aziz yurtdoshlar, xuddi shunday reyslarda sizlarga ham ketishinglarni tavsiya qilamiz. Dushanba, seshanba, payshanba, juma kuni xotirjam, ishonchli kassa raqamlarimiz bilan bog'lanib, kelib, mana ko'rib, avtobus посадка da лишний odam olinmagan, Abu Saxiy avtovokzaldan Rossiyaga jo'namoqda. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.